Bo'ldi, yozib olish boshlandi. Davom ettiraveramiz. Qaranglar, oxirida tushunmagan joylaringga mikrofonni ochib qo'yaman, o'sha bilan savol berishlaring boshqa mumkin bo'ladi, xudo xolasa. Hozir ochganim bilan baribir yopilib qolar ekan. Kanalligini hisobi yurib qolmasda bu. Xo'p, qaranglar, birinchi mavzusidan boshlab ketamiz. Natural sonlar va nol. Qaranglar, bu yerda natural sonlarni bir boshidan berib ketyapti. Raqam 10 ta raqamimiz bor xolos. Ya'ni 1 dan 0 gacha va har qanday son shu raqamlardan tashkil topgan bo'ladi. Yozib olish davom etyapti. Ovozdan eshitilyapti. Bo'ldi. Barcha son raqamlarni 10 ta raqamdan tashkil topgan bo'ladi. 1, 2, 3, 4 qilib mana raqamlarni qo'yib qo'yapti. Raqamlarni qo'yib qo'yapti. Bular mana misol keltiryapti. 18 1 va 8 raqamdan iborat. 905 9 0 va 5 raqamlardan iborat. 3410 3 4 1 va 0 raqamlardan iborat bo'ladi. Endi buni 10 ta raqamdan iborat bo'lyapti. Buni nomini ham bilib 10lik sanoq sistemasi deb ataladi. Va barcha biz bilgan sonlar shu 10lik sanoq sistemasida yoziladi. Bular natural sonlarga misol keltirib yozib qo'yadi. Natural sonlarning asosiy sharti 1 dan boshlanadi va cheksiz davom etadi. Sanash ishlatiladigan sonlar. Tasavvur qiling, birorta narsani sanayapsiz. 1 2 3 4 5 qachon tugaydi? Ochig'i sanayotgan narsamiz tugasa tugaydi. U tugamasa davom etib ketaveradi. Ya'ni natural sonlar cheksiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 bo'lib ketaveradi. Endi maytda xona birliklari bo'yicha maytda berib o'tilyapti. Buni ham ko'rib qo'yamiz. 1 dan 9 gacha birlar xonasi deyapti. Bu ikki xonaliklar. Mana bir xonaliklar 10 dan 99 gacha ikki xonaliklar. 100 dan 999 gacha 3 xonaliklar davom etyapti. 1000 dan 9999 gacha 4 xonaliklar, keyin 5 xonaliklar, keyin 6 xonaliklar bo'lib davom etadi. Mana yerda jadval ko'rinishida ham berib qo'yildi. Istalgan bitta sonni olib shu bo'yicha gapirib ketamiz. Qarang. 6 7 8 0 1 3. Mana 3 soni chap tomondan qaraganda birlar xonasida turibdi. Bir soni mana bir soni o'nlar xonasida turibdi. 0 raqami yuzlar xonasida. Hop, 0 raqami yuzlar xonasida, 8 raqami minglar xonasida, 7 raqami 10 minglar, 6 raqami 100 minglar xonasida turibdi. Birlar, o'nlar, yuzlar, 1 minglar, o'nlar deyotganda 10 minglarga to'g'ri kelib qoladi. Yuzlar deyotganda 100 minglarga. Birlar deyotganda million, 1 million, 10 million, 100 million, birlar milliard bo'lib ketadi, 10 milliard, 100 milliard bo'lib shunaqa qilib ketaveradi. Endi pastda bunga o'xshash ajratish bor. Xuddi shu narsadan foydalanyapti. Misol uchun qaranglar. Hop, biz ham shuni ajratamiz. Boshqa sonni olaylik, faqat misol keltirganini ham ko'rib chiqamiz, uni ham ko'rib chiqamiz. O'xshagan. Zo'rmi oshna, kayfiyatlar zo'rmi? Mana. Maytda 137 soni birlarda. Endi qaranglar. 785 minglarda. 6 millionlarda. 137 785 ming deymiz, 6 million deymiz. Mana bu ekan sonda ham yozib qo'ygan. 613 do'rarimiz, 378 ming deyiladi. 405 million, 229 milliard, 29 milliard, 405 million, 375 ming, 613. O'qilishiga bir qator eslatib qo'yilyapti xolos. Bunga yana xuddi o'shunga misol keltirgan bo'laklarga ajratib ketgan son. Yaxshi. Sonlar yozish nechta raqam ishlatiladi degan savolni beryapti. 10 ta raqam qanday sonlar natural sonlar deyiladi, sanashda ishlatiladigan sonlar. Va mana shu yerga bitta narsani men qo'shib ketaman. Xo'p, mayda bitta son o'qini tuzib qo'yaylik. Xuddi shu narsani ham bilib olishimiz kerak. Mana. Hozir natural sonlar son o'qiga joylaydigan bo'lsak, 0 dan boshlanadi. Bag'if 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bo'lib ketaveradi. Va har birini orasi bir birlik hisoblanadi. Bir birlik, bu ham bir birlik, hammasi orasi bir birlik bo'ladi. Shunaqa holatda ketadi. Bash son o'qi. Son o'qi. Xuddi shu holatda yozishimiz mumkin bo'ladi. Ko'p narsani shunda ishlatamiz. Endi bu tomondan savollar. Endi barga misollarni ishlab ketamiz. Tezda. Mashq
qilamiz yozib qo'y. 999 sonidan keyin keluvchi, 100 sonidan keyin oldin keluvchi, shu sondan oldin keluvchi, hop, shuna bo'lib ketyapti ekan. Bitta ko'p bo'lgan natural son toping. 999 sondan keyin keluvchi bitta ko'p son bu 1000. Birni qo'shib qo'ydik xolos. 100 sondan oldin keluvchi oldin keluvchi sondan bitta ko'p bo'lgan natural son. Endi bunda oldin keluvchi bitta sonni yozishimiz kerak ekan. 99. 13400 sonidan oldin keluvchi deyapti. Bundan ham birda ayirib qo'ysak bo'ldi. 13399 bo'lsa. Hop, bunda ham 90999 sondan keyin keluvchi. Bunga 1 qo'shishimiz kerak bo'ladi. 1 qo'shadigan bo'lsak, qaranglar. 9 1 0 0 0 bo'lib qoladi. 1 qo'shildi. 10 bo'lib 0 yoziladi bir tilda. Bunga ham 1 qo'shiladi. 10 yuz 0 bo'lib bir tilda. Bunda ham 0 ga aylanadi, baribir ga aylanib qoladi. 91000 ga aylanadi. 8000 sondan bitta kam son. 8000 dan endi buning uchun birda ayirib qo'ysak bo'ladi. 8000 dan birda ayiradigan bo'lsak 9 9 9 7. Oddiy ayirishdan foydalanaylik. Qarz beramiz, qarz beramiz, qarz beramiz. 10 dan 1 kelsa 9, 9 qolyapti, 9 qolyapti va 7 qolyapti. Bu yoqqa qarz berib ketyapmiz. Bu tomonga qarz berganimizda 10 bo'lib boradi. Yaxshi, bitta oldingi son. Sondan bitta ko'p bo'lgan son. 3299 3,299,999 ekan. 1 qo'shamiz endi. 1 qo'shadigan bo'lsak, qaranglar. Mana shuni ham taymata yozib qo'shaylik. 3299 ga 999. 1 ni qo'shyapmiz. 9 ga 1 ni qo'shsak 10, 0 ni yozamiz 1 dilda. 9 ga dildagi 1 ni qo'shamiz 0, 1 dilda yana dilda. 9 ga dildagi 1 ni qo'shamiz 0, yana 1 dilda. 9 ga dildagi 1 ni qo'shamiz yana 0, 1 dilda. 9 ga dildagi 1 qo'shiladi yana 0, 1 dilda. 2 ga dildagi 1 qo'shiladi 33. 33 a'lan kelgan 5 ta 0 qo'yadi. Bo'ldi mana. Endi shu sonlarni yozing. Ikkinchisida shu sonlarni yozingki, undan quyidagi xona birliklari bo'lsin, deyapti. 5 ta 100 bo'lsin ekan. 5 ta 100imiz 500. Yozib ketaman qaranglar. 5 ta 100imiz 500. 2 ta 10. 2 ta 10imizda 20 bo'ladi. 4 ta 1 mana. 5 ta 100, 2 ta 10 va 4 ta 524. 8 ta 1000. 8 ni yozing. Undan keyin 3 ta raqam bo'lishi kerak 8 ta 1000 bo'lishi uchun. 3 ta 100 300 bo'ladi. 8300 2 ta 10, 2 ni yozamiz. Va 7. Mana 8 ta 1000 bo'lyapti, 3 ta 100 bo'lyapti, 2 ta 10 bo'lyapti va 7 ta 1 bo'lyapti. Endi bunisi 2 ta 100, 2 ta 100, 3 ta 1. Ha, butun joyini endi alishtiribdi. Eng kattasini qaraylik. 2 ta 100, 3 ta 1 bor ekan. 4 ta 1000 va 10 ta 10. 0 ta 10. 4 ta 1000 bor ekan. Eng yuqorisidan boshlaymiz. 4 ta 1000. 1000 deyotganligimiz uchun chap tomonda 10 ta 3 ta raqam bo'lishi shart yani. Endi 100 dan 2 tegan. 2 ta 100. 10 dan 0 tegan, demak 0 yozamiz va 1 dan 3 tegan. 4203. Mana javob. Shunga bunisi 6 ta 100. 6 ta 100 bo'ladigan bo'lsa 6 ni olishimiz kerak. 0 ta 10, 2 ta 1. Demak 6 ta 100, 6 ni olamiz. Eng kattasi 100 lik ekan. 0 ta 10, 0 ni yozamiz. 2 ta 1, 2 ni yozamiz. Endi 3 ta 1, 2 ta 10, 9 ta 100, bitta 1000. Eng yuqorisida 1000 dan boshlaymiz. Bitta 1000 bor. Keyingisi 100, undan pastdagisi 1000 dan orqaga qarab ketyapti. 100 liklarga boshladi. 9 ta 100imiz 9 bo'ladi. 2 ta 10imiz 2 bo'ladi. 3 ta 1imiz 3 bo'ladi. Hop, 4 ta 10, 6 ta 1000, 0 ta 1 va 3 ta 100. Eng yuqorisi 1000 bo'lyapti. 6 ta 1000, 6 ni yozamiz. Keyin 100 liklar, 1000 dan pastga tushsak 100 liklar keladi. 3 ta 100, 3 ni yozamiz. 4 ta 10, 4 ni yozamiz. 0 ta 1, 0 ni yozamiz. Mana shu holatda ketaveradi. Endi xuddi shuni matn ko'rinishida yozing deyapti. Bunisini endi bittasini ko'rib qo'yamiz. Mana tepasida yozganda qilib yozib qo'yamiz. Mana bu birlar xonasi. Sonni 10lik yozuv jadvalida joylang va o'qing. 10lik. Mana shuni nazarda tutyapti shekilli. Mana shunday ko'rinishda jadval qilib chiqing deyapti. O'qib o'tib ketaman men. O'shani nomi bilan yozib qo'ysak bo'ldi, jadval yozgan bo'lamiz. Qaranglar, bu birlar deymiz. Bu o'nlar, bu yuzlar. Ya'ni 1, 10, 100. Keyingisi 6 minglarga to'g'ri keladi. Ya'ni 6 mingda bu.
minglarga. 0 yana 10 minglarga to'g'ri keladi. Mana bu 0 ham 10 minglarga to'g'ri keladi. Endi baqa qarab ketaman. Birlar, o'nlar, yuzlar, minglar, 10 minglar, 100 minglar, million, 10 million, 100 million shunaqa bo'lib ketaveradi. Milliard, 10 milliard, 100 milliard. Mana bu 100. Mana bu minglar. 1 mingliklar, 10 mingliklar, 100 mingliklar. Endi bunisi million. 1 millionliklar, 10 millionliklar, 100 millionliklar. Milliard. 10 million, 1 millionliklar, milliardliklar, 10 milliardlik xona, 100 milliardlik xona. Shunaqa qilib ajratib qo'ysak bo'ldi. Qarilar, og'izdan aytib ketaman. Birlar, o'nlar, yuzlar, minglar, 10 minglar, 100 minglar, million, 10 million, 100 million, milliard, 10 milliard, 100 milliard. Endi bittadan 3 ta qilib ajratib qo'ysak bo'ldi. Birlar, o'nlar, yuzlar, mana yuzliklar. Bular mingliklar. 1 mingliklar, 10 mingliklar, 100 mingliklar. Bunisi endi million, 1 millionliklar, 10 millionliklar, 100 millionliklar. Milliard, 1 milliardliklar, 10 milliardliklar, 100 milliardliklar. Shunaqa qilib hammasini ajratib qo'ysak bo'ldi. Sonlarni o'qing deyapti. Chap tomonda yana o'qishni davom ettirsak bo'ldi. Birlar, o'nlar, yuzlar, minglar, 10 minglar, 100 minglar, million, 10 million, 100 million, milliard, 10 milliard, 100 milliard. Demak, 234 milliard ekan. Millionliklarda bitta raqam yo'q ekan, bunga o'tib kelib turamiz. 234 milliard 999 ming. Bo'ldi, tugadi. Qolganlarda nima? Hop, mana bunisi ham o'qiylik. Birlar, o'nlar, yuzlar, minglar, 10 minglar, 100 minglar, million, 10 million, 100 million. 490 million 324 ming 800. Bekorga 3 tadan qilib ajratib olinmaydi-da. Buni ham mana birlar, o'nlar, birlar, o'nlar, yuzlar, minglar, 10 minglar, 100 minglar, million, 10 million, 100 million, milliard, 10 milliard, 100 milliard. Demak, 234 milliard 509 million 234 ming 179 179 bo'lyapti. Endi mana sonlarni sinflarga ajratib yozing va o'qing deyapti. Yuqoridagi ko'rinishda 3-misol. Qani 3-misolni bitta ko'raylik endi. Mana shu bo'lyapti yana. Mana shunaqa qilib ajratib chiqing deyapti mana. Xo'p, 26 keyin 400. Ha, bo'ldi. Buni ham hozirgi o'qiganimiz bilan bajarishimiz kerak endi. Mana. Endi bunda mana 407 bunisi har birini 3 ta qilib ajratib chiqishni so'rayapti. Mana 407 ni o'zi mana 54 ming bo'ladi. Millionda 0 ekan xolos. 197 milliard. Endi mana 197 milliard, million yo'q, 54 ming va 407. Shunaqa ajratib qo'ysak bo'ldi. Bu 0 ekan. Bunisi mingliklar 334 ekan. 334 ming deyishimiz kerak ekan. 210 million deyishimiz kerak ekan. 600 milliard. Demak, 600 milliard, 210 million, 334 ming. Birliklar yo'q. Shunaqa ajratib qo'ysak bo'ldi. Va 3 ta qilib ajratamiz har doim. Mana bunga endi bitta qoldi xolos. Birliklar 320 deymiz xolos. Mana bunisi 001 kelyapti, 1 ming bo'ladi xolos. 1000 bo'ladi xolos. 497 million. 497 million 3 ta ajratib 497 hop. Bitta, ikkita, 3 ta mega keldi. Ha, bag'i 3 ta bo'lishi kerak ekan. Javob ketgan. 103 milliard. 103 milliard 492 million 1320 deyishimiz kerak bo'ladi. Yaxshi. Tez ko'rib ketaveramiz endi bag'iga tezlashamiz. O'qilishida xolos. Bag'ida yaxshiroq misollar bergan. Shunday sonni yozingki, unda quyidagi xona birliklari bo'lsin. 3 ta 100, 9 ta 10, 2 ta 1. 3 ta 100 bo'lsin 3 bo'ladi, 9 ta 10 bo'lsin 9 bo'ladi va 2 ta 1. 392. Ikkitasini ishlab ketaman endi. 8 ta ming. Eng yuqorisi bilan orasida 8 ta minglik ekan xolos. 8 ta ming. Bundagi 3 ta raqam bo'lsagina ming bo'ladi xolos. 3 ta 100, 3, 2 ta 1, 2, 3 ta 10. Mana 8323. Shunaqa holatda bo'lyapti. Sonlarni o'nlik yozuv jadvalida joylashtiring. Tevadagidagi ajratib xullas o'qib qo'ysak bo'ldi. Sonlarni oldin sinflarga ajratib yozing va o'qing. Buni ham tevadagiga o'xshab 3 ta ajratib qo'ysak bo'ldi. Birlar 503 ming, 6 million, xo'p, oxiri 346 milliard. Shunaqa holatda ketyapti. Endi buni ishlaylik. 4 xonali, 5 xonali va 6 xonali sonlarni so'z bilan qog'ozga yozing.
4 xonali son, 5 xonali son, 6 xonali son yozing va uni yoningizda o'tirgan sinfdoshingiz bilan almashtiring. So'ng so'z bilan yozilgan sonlarni raqamlar bilan yozing va qog'ozga sinfdoshingiz qaytaring. Sinfdoshingiz topshirgan bo'ldi. Bu sinfda bajariladigan narsa. Raqamlar bilan yozing. Qaranglar. 453 ming ekan. Ming bo'ladigan bo'lsa, ming so'zi bu 3 ta nolni biladi. 23 milliard. Jadvalga qaranglar. Tevadagi jadvalga milliarddan keyin nechta xona kelyapti mana? 6 ta raqammi? 6 ta nol bo'lishi kerak. Milliondan keyin 9 deydi milliarddan keyin. Milliarddan keyin 9 ta nol bo'lishi kerak bo'lyapti. Milliondan keyin 6 ta nol bo'lishi kerak bo'lyapti. Mingdan keyin 3 ta nol bo'lishi kerak bo'lyapti. Mana shu har bitta oralig'i, mana shu har bitta katay bittadan nolni bildirib qolaveradi. So'zi o'shani bildiradi. Xo'p, endi mana bunda 23 million deyapti. Milliondan keyin tevada jadvalda hozirgina ko'rdik. Million so'zidan keyin ming bor ekan, birlar bor ekan. Bu degani jami 6 ta nol bo'lishi kerak deydi. Demak, 23 1 2 3 4 5 6 ekan. 102 milliard. Xo'p, birlar bo'ladi, minglar bo'ladi. Minglar 100 minggacha ketaveradi, keyin million, keyin milliard keladi. Demak, milliard 4-chi bo'lib kelyaptimi? Demak, bundan keyin 9 ta nol bo'lishi kerak. 102 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bo'lishi kerak. Endi 12 milliard. 12 ni yozamiz, milliard 9 ta nol bo'lishi kerak. 203 million. Milliarddan bitta pastda million bo'lganligi uchun 203 ta o'zini yozamiz. Endi 2000 deyaptimi? Bitta 103 xonali bo'lishi kerak o'zi aslida. Bundagi 3 xonali minglik bo'lishi kerak. Shuning uchun 002 deymiz. Bizda bir xona bor ekan xolos. Mingdan keyin bironta birlar xonasida yo'q ekan. Demak, ularni o'rniga 0 yozamiz. Mana javob. Shunga xuddi shuni teskarisi endi. Endi masalalarni beryapti ekan. Bu masalalarni ham tezda ishlab ketamiz. Amudaryoning uzunligi 2540 kilometr. Xo'p, mana shu yerda o'zida ishlaylik. Amudaryo 2540 kilometr. Sirdaryo unga qaraganda 479 kilometr uzun. Sirdaryo unga qaraganda Amudaryo nazarda. Amudaryoga qaraganda 479 kilometr uzun. Demak, 479 ni qo'shib qo'ysak Amudaryo chiqadi. Sirdaryoning uzunligini toping. Amudaryo 2540 kilometr. Sirdaryo Amudaryoga qaraganda, ya'ni 2540 ga qaraganda 490 kilometr uzun. Ikkovini qo'shib qo'ysak bo'ldi. Taymata yozib qo'shaylik. 2540 ga 490 ni qo'shamiz. 0, 4 ga 9 ni qo'shsak 3 bir dilda, 5 ga 4 ni qo'shsak 9 dildagi bilan 10, 0 ni yozamiz bir dilda va 3 ta olamiz. 3030. Keyingisi Nurali Cho'ponda 123 ta, Sherali Cho'ponda esa undan 45 ta ko'p qo'y bor. Nurali Cho'pon 123 ta. Sherali Cho'ponda undan 45 ta ko'p qo'y bor. Demak, Nuralidan 45 ta ko'p bo'lyapti. Nuralida 123 ta edi. Sheralini topib chiqdi, unga 45 ta qo'shib qo'ysak bo'ldi. Ikkovini qo'shadigan bo'lsak, xo'p, taymata yozib qo'shiladi, 1168 bo'lib qoladi. Demak, Sherali Cho'ponda 168 ta bo'lib qolyapti. Matnni o'qing, unda qatnashgan sonlarni yozing. Har bir son necha xonali ekanligini aniqlang deyapti. Yaxshi. Mening vatanim O'zbekiston Respublikasi. Uning yer maydoni 448.900 kvadrat kilometr. 448.900 kvadrat kilometr. 2020-yil boshiga kelib yurtimiz aholisi 33 million, bittasini o'zi shunday berib qo'yib, 33 million. 33 million deyotgan bo'lsa, milliondan pasti ming bor hamda birliklar bor. Demak, 6 ta raqam bo'lishi kerak. 905 ming debdi. 905 ming. Mingdan keyin 3 ta raqam bo'lishi kerak. Kishiga yetdi. Bu degani 3 ta nolni yozib qo'yamiz. Kishiga yetdi. Yurtimizda olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari natijasida qishloqlarda ham shahardan qolishmaydigan yashash sharoitlari yaratilmoqda. 2019-yilda qishloqning zamonaviy 17.100 ta arzon va shinam uylar qurildi, deyapti. Bo'ldi. Hamma sonlarni yozib chiqdik. O'qing, deyapti.
Oy yer atrofida aylanayotib yerga 356,400 kilometrga yaqinlashadi va 406,700 kilometrga uzoqlashadi. Bo'ldi, o'qiylik. 406,700. Yer ekvatorning uzunligi qaranglar, birlar, o'nlar, yuzlar, minglar, o'n minglar, yuz minglar, millionlar, 10 millionlar. 40 million 75,696 bo'lyapti. Quyoshning yuzi kvadrat kilometr. Birlar, o'nlar, yuzlar, minglar, o'n minglar, yuz minglar, millionlar, 10 millionlar, 100 millionlar, milliardlar. 6 milliard 87 million kvadrat kilometr. Shunga bular o'qish bo'lyapti xolos sonlar. Birlar, o'nlar, yuzlar, minglar, 10 minglar, 100 minglar, million, 10 million, 100 million, milliard, 10 milliard, 100 milliard. 149 milliard 597 ming 900 597 million 900 ming bo'lib qolyapti. Yaxshi. Bo'ldi. Uyda bajariladiganlari deb beryapti. Mana shu yerdan bularni ham qator ko'rib qo'yamiz. Shaharda obod qishlog'igacha bo'lgan yo'l 23 kilometr. Shahardan qishloqqacha bo'lgan yo'l deyapti. Shahardan qishloqqacha bo'lgan yo'l 23 kilometr. Bo'lib, u shahardan ozod qishlog'igacha bo'lgan yo'ldan 4 kilometr uzun. Shahardan obod qishlog'igacha bo'lgan yo'l. Endi shahardan ozod qishlog'igacha bo'lgan yo'ldan 4 kilometr uzun ekan. Demak, qaranglar. Endi shahardan ozod qishlog'igacha. Obod qishlog'igacha 23 ekanmi? Ozod qishlog'igacha 4 kilometr uzun. Qaysi bir 4 kilometr? Ozod qishlog'igacha bo'lgan yo'ldan 4 kilometr uzun. Bunisi 4 kilometr uzun bo'lyapti. Natijada bunisi ayirib qo'yamiz 19 kilometr bo'lib qoladi. Bu obodgacha, bunisi ozodgacha. Ozod qishlog'igacha. Shahardan ozod qishlog'igacha bo'lgan yo'l necha kilometr? Ozod qishlog'igacha 19 kilometr ayirib qo'ysak bo'ldi. Sonlarni raqamlar bilan yozing. 13,662 deyapti. 13,000 deyapti. 13 yozamiz. 1000 degani uchun baxtda 3 ta raqam bo'lishi kerak. 662. 662 mana. 23 million bo'lyapti. 23 ta yozamiz. Millionda 6 ta 0 bo'lishi kerak. 23 dan keyin. 2000 bo'lsa 002 deyishimiz kerak. Chunki 102,000 ham deyishimiz mumkin. 34. Bu yerda 3 xonali raqam bo'lishi kerak. 3 xonali bilasiz, bizda 34 deb beryapti xolosmi? 034 deb yozishimiz kerak. 2 milliard, qaranglar, bunisini yozamiz. 2 milliard, 2 ni yozamiz. Milliard deyotgan bo'lsa, million bor, ming bor, birlar bor. Bu degani 9 ta raqam bo'lishi kerak bu tomonda. 503 ming, demak million yo'q. Million uchun faqat 0 yozamiz. 503 mingga 503 yozamiz. 1000 deyotgan uchun yana 3 ta raqam bo'lishi kerak. 61 deyapti. Demak 061 deymiz. Sig'may qoldi. 061. Sababi shu. 3 ta raqam bo'lishi kerak. 780 milliard ekan. Milliard deyapti, 780 ni yozamiz. Mana. Milliard deyotgan bo'lsa, milliarddan pasti million bor, ming bor va birlar bor. Bu degan 9 ta raqam bo'lishi kerak. 400 million, 400 yozamiz, bu million ekan. 170 ming 6 deyapti. 6 deyotganlik uchun 3 ta raqam bo'lishi kerak. Mingdan so'zidan keyin 006 deyishimiz kerak. Sonlarni so'zlar bilan yozing va ularning necha xonali ekanligini ayting. Necha xonaligi sanasak bo'ldi. Qaranglar, birlar, o'nlar, yuzlar, minglar, 10 minglar, 100 minglar bo'lyapti. 531 ming 20. Uzunrog'ini. Birlar, o'nlar, yuzlar. Monisini ko'ryapsiz. Birlar, o'nlar, yuzlar. Minglar, 10 minglar, 100 minglar, millionlar, 10 millionlar, 100 millionlar, milliardlar, 10 milliard. 12 milliard 326 ming 326 million 751 ming 74. Mana javob chiqdi. Qanday qonuniyat asosida yozilgan? Qaranglar, 20 keyin 2 qo'shilib qolyapti. 20 02 keyin 0 qo'shilyapti. Demak, bitta 0 bitta 2 qo'shilyapti. Keyingi son necha bo'ladi? Endi oxirgi marta 0 qo'shilgan bo'lyapti, endi 2 qo'shiladi. 2 0 2 0 2. Endi 2 qo'shilib bo'ldimi? Keyingisiga 0 qo'shiladi. 2 0 2 0 2 0. Mana shunday bo'lib ketaveradi. Shunday bo'lib bitta 0 bitta 2 bitta 0 bitta 2 qo'shilib ketyapti ekan. Sodda geometrik shakllar. Endi bu ikkinchi mavzusi ekan. Qaranglar. Bularda bir qator ko'rib chiqdik. Qolganini ham xudo xolasa ko'rib chiqamiz.